oyim payti kelib qattiq pushaymon bo'lasan deganida bu gapni shunchaki cho'pchak deb o'ylaganman. Afsuski, oyim aytgan gaplarni kech angladim. Ertaroq anglaganimda hayotim boshqa yo'ldan ketgan bo'larmidi. Hayotda mayda-chuyda xoyu-havaslardir. Chalg'ib ketish, qanoatsizlik katta narsalardan ayirar ekan odamni. Biz ba'zan baxt nima ekanini tushunmay, yoningdagi baxtni qadriga yetmay, baxtsizlikni o'zimiz chaqirib olamiz. Keyin esa qattiq pushaymon bo'lib yuramiz. Kızım, seni kançalar yaş kuruşumuzu düşünüşte mi istemeysen ha? Bilesen, bar yokumuz sen bilen ükeyim. Bizge özünden tinci butursan bu oldu. Başka taşvişimiz yok. Kaçan kesen bir kıl plastikanı katarasız ha, ayı. Nasihatleriz canımge deyip gitti. Acıraşaman dedim mi acıraşaman? Kança urungeniz bile faydası yok. Dadanga nima deyman qizim? Seni bu gaplaring dadangni yuragini tilka pora qilib tashlaydi-yu. Hech o'ylab ko'rdingmi? Nima desiz deyavering. Menga qizig'i yo'q. Ey qizim, shunday gaplarni gapirishga qanday tiling boradi, a? O'z taqdiring seni qiziqtirmasa, bu nima degan gap? Oyi, o'z taqdirim uchun shu qarorga keldim. Axir kuyovim qanday yaxshi bola? Uyum, joyim, ro'zg'orim deb yelib yugurib ishlasa, yana senga nima kerak? Oyi, menga kuyovingiz keragi yo'q. Tushunyapsizmi? Nimalar deyapsan sen nodon? O'zi senga nima kerak? Oyi, men boshqacha yashashni xohlayman. Hamma narsam bo'lishini istayman. Kimdan nima kaming bor o'zi? Hamma narsani istayman deganing bu nimani nazarda tutib gapiryapsan bu gaplaringni? Oyi, kamim juda ham ko'p. Shu ham yashash bo'ldi-yu. Shaytonga hay ber qizim. Nimani xor qilsang, o'shanga zor bo'lasan. Keyin qattiq pushaymon bo'lasan. Bo'ldi, oyi. Oho! Mehmonlarning kattasi kelibdi-ku, ha? Assalomu alaykum. Yaxshi kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldik. Qani? Kela qol. O'tir. Qara amin. Yurtimizda, oilamizda tinchlik, xotirjamlik, salomatlik bo'lsin, hamisha yaxshilik bo'lsin. Allohu akbar. Xo'sh, maktabda o'qishlar qalay? Baholar necha endi? Baho 5. Voy, qoyil, qoyil o'g'lim. Rahmat. Rahmat. Qizim, yaxshi yuribsanmi? Rahmat. Uy ichindagilar tinchmi? Yaxshi. Bobijon yaxshi yuribdimi? Nega kayfiyating yo'q? Nima gap? Sen nimaga jimsan? Nima gap? O'sha gap. Bu gaplarni sizga aytguncha shu tillarim kesilib ketsa mayli edi. Qanaqa gap? Qizingiz qaytib kelmoqchi. Qizim. Bizni tiriklay o'ldirma. Bunga yalindim, yolvordim, yig'ladim, siqtadim, hech qaysi gapim to'r qilmayapti. Bilmayman nimaga bu bunchalar bag'ir tosh bo'lib qolgan. Hoziroq uyingga qayt. Meni dadam desang, uyingga qaytasan. Tushundingmi qizim? Dadajon,
Ben kaytmayayım, istemeyeyim. Hohlasayla bu yerge hem gelmeyeyim. Ay, bu ne madigenin? Ha? Hey nodan, ne madigenin bu? Ayse, bu geplerini koy. Tezlikte onu uygu iletip koyuşumuz gerek. Abi canım, şüngen yiğit. Abi can diyem anca avara kıp koyduk. Siz doğrusunu ait yapsın dedesi. Hazırak uygu avarıp koyuşumuz gerek. Kızım, biz seni bahtiyini oylayıp yapır yapmaz. Dadacan, aycan. Menga bunaqa baxtni keragi yo'q. Men baribir yashamayman. Xohlamayman yashashni. Bu nodonning gapiga quloq solib o'tirma. U nima qilayotganini bilmaydi. Uni tezlikda uyiga eltib qo'yishimiz kerak. Tezroq bo'linglar. Xo'p. O'rtajon, rostini aytsam, ota-onamning didiyolari jonimga tegib ketdi. Ha, endi ular eski odamlar, eskicha dunyo qarash, eskicha fikrlashadi-da. Onam ham, dadam ham kuyovlarni shunchalik yaxshi ko'rishadiki, hayronman. Negaligini bilasanmi? Yo'q. Chunki ularning dunyo qarashi bir xil, eskicha fikrlashadi. Ya'ni, sabr men emas. Bilmasam, lekin o'rtoqjon bilasanmi, erim hatto menga qattiq ham gapirmagan. Shunaqa avvalidiki, ba'zida shularni o'ylasam, qiynalib ketaman. Yaxshi ko'rar ekanda. Lekin seni yaxshi ko'rgani bilan sen xohlagandek sharoitni qilib bera olmasa, ha qo'l uchida kun ko'rasizlar-ku axir. Agar u savremenniy bo'lganda, seni sharoiting, yashashing hammasi boshqacha bo'lgan bo'lardi. To'g'ri. Bilasanmi, nima qilishga ham hayronman. Dadam, oyim, erim hammalari bir taraf, men bir taraf bo'lib qoldim. Menga qara, Lazi, sen yashashni bilmaysan. Biz dunyoga bir marta kelamiz. Demak, mazza qilib, ko'ngildagidek yayrab yashashimiz kerak. Ana o'shanda eringa qo'yadigan talablaring ham boshqacha bo'ladi. Lekin nima lekin? To'g'risini aytsam xafa bo'lmaysanmi? Yo'q, gapiraver o'rtoqjon. Menimcha ering sen xohlagan sharoitlarni qilib bera olmaydi. Negaki u boshqacha muhitda o'sgan, juda ham oddiy. Ya'ni savremenniy emas. Nima qilishim kerak unda? Men hech marta aytyapman senga, o'zingni sevishing kerak. Dunyo juda ham boshqacha bo'lib ketgan. Sen bechara hali Dubayni ham ko'rmagansan. Dunyo juda go'zal. Sen bo'lsa, uyda hali ham buvingni cho'pchaklarini eshitib yurgan qizsan. To'g'risi, men sendagi hayotni tanlamagan bo'lardim. Balki gaplaring to'g'ridir. Men dugonam Zulaning bu gaplariga asta-sekin qul bo'lib qoldim. Uni hammadan aqlli, o'ta zamonaviy ayol deb bilardim. Unga juda havasim kelardi. Bir qarasang Yevropada, bir qarasang Osiyoda yurardi. Hamma narsasi bor edi. Uning ta'sirida hayotim boshqa tomonga burilib ketdi. Xudo har kimni yo'ldan toyishdan saqlasin ekan. Erimdan ajraldim. Ota-onamnikiga qaytib bormadim. Ularning malomatlarini eshitgim kelmadi. Dugonamnikida yashay boshladim. Hayotim ma'nosini yo'qotdi. Men asta-sekin bunday yashash xorlik ekanligini tushuna boshladim.
Ha dugonajon? Nega bunaqa xafasan? E menga qara, xafa bo'lma, qarib ketasan. Biz yoshlikni saqlab qolishimiz kerak. Yoshlikni saqlab nima qildim? Ha, nima bo'ldi? Bilasanmi? Sen menga hamisha o'zingni sevishing kerak, yoshligingni asrashing kerak deb o'qitirding. Men bo'lsam hamma yaxshi ko'radiganlarimdan ayrildim. Erimdan, ota-onamdan, bolamdan, hammadan ayrildim. Aslida ha deb o'zini yaxshi ko'rgan insonni bora-bora hech kim yaxshi ko'rmay ketar ekan. Ha nima bo'pti shunga? Balo bo'ldi. Meni hech kimga keragim bo'lmay qoldi. Hozir oddiygina ayol bo'lib, bir uyning mehribon bekasi bo'lib o'zimni yaxshi ko'rib emas, balki farzandimni, turmush o'rtog'imni sevimli, suyukli ayoli bo'lgan bo'larmidim. Aslida baxt degani shu emasmi? Sen bo'lsa menga nuqul o'zingni sev, o'zingni sev, yaxshi ko'rishing kerakdir deding. Bunaqa sevgi nima keragi bor menga? Ha, baribir dunyo qarashlarimiz boshqa-boshqada. Sen bilan biz hech to'g'ri kelmadik. Menimcha seni hech qachon odam qila olmasam kerak. Shunaqami? Kel yaxshi, bu narsa yetaylik. Men baxtni qadriga yetmadim. Endi nima qilishimni bilmay azob chekyapman. Baxt oilangda ekan. Seni yaxshi ko'radiganlarni qadrlash, seni avaylab asraydiganlarga mehr berish, ular bilan ham nafas yashash, hayotning og'ir yengilini birgalashib ko'tarish. Baxt shu ekan. Men bo'lsam sarobni baxt deb aldanib qoldim.